Asırlar çigilin yazar uruşlar, pirlar mazarida otlar dupuri, fazo kengligidan, dil torligidan ruhimning qonlari ketar gupirib. Ko'zi och odamning holiga voylar, Xudo oldidagi nufuzimiz xor. Iskandar qilichin tutqichida ham enisin o'ldirgan Qobil izi bor. Urushlar Avesto G'aznamni yoqib, belini qayirdi buyuk sabrning. Urushlar xokini Qobulga eltdi, bitta gavharimning, Mirzo Boburning. Odamlik sharafin norday ko'targan Hazrat Beruniyga ziyorat qayda. Urushlar Sinoning sirlarini yutib, gumdon aylagandir qay avloq joyda. Onamdek o'ylagan beshikda yotib, Mo'g'ulga jilmayib jon bergan o'zim, Jayhunda bir oltin baliqni ko'rdim, u Manguberdining g'arq bo'lgan qizi. Tarixda 100 yillik bir savash bordir, u boshlangan chog'da tug'ilgan bir jon. Yetgan, jang ko'rgan, suluvlar suygan va o'lar chog'da ko'ringan osmon. 28 yil urushda yashab, odam ham o'ldirgan, bo'za ham yutgan, shu o'g'lon o'layotgan chog'iga qadar bir marta osmonga boqmagan ekan. Kapalakning gulga oshiqligin ko'r, lol bo'lgin yomg'irda chopganda go'dak, onasin miqillab emgan jo'juqning labidan tomadi nurli kelajak. Urush, sen nimani muddao qilding? Senda orzu yo'qdir sha'm sharaf, dunyoning hisobini olganda qismat. Urush mag'lubdirsan, mag'lublar taraf. Urush qo'lingdagi olov mayoqmas, Bag'dodi sharifdan o'rlagan tutun. 40 yillik yaramdir Afg'on bitmaydi, yara bitay desa cho'qiydi quzg'un. Urush murodsizlik, murod oltin, bebaror ellarning qonun yutyapti. Tarozi odildir mana Avrupa, uni mazlumlarning qoni tutyapti. Shoir yuragim bor dars ketgan yomon, dohilman ezgulik muzofotiga. Temur bobom otin bersa borardim, Birlashgan Millatlar Tashkilotiga. Shukurki vatan tinch bo'lsin mudom, bog'larimda bulbul sayrasin xandon. Quvonchim, hasratim, ko'z yoshim tomgan, onajonim yotgan tabarruk makon. Osuda tonglarda qo'lga berib qo'l, bolajonim bilan bog'cha boramiz. Dardimni aytmayman, u bilan faqat qush, daraxt, gullardan suhbat quramiz.